Assalomu alaykum, muhtaram anglag'uchi. Siz yostiqni qirlab, ko'zingizni yerim yumgan holda, o'zingizni karvatga, o'y fikringizni o'ng olg'iga asir qilib qo'yib, yozning taloy kashkirmas kunlarini, qishning nurg'un zerikishli tunlarini o'tkazgansiz. Turli naqsha muzikalarning huzuri bilan balkim kayfingiz xeyli ko'tarilib qolgandir. Biroq buninglik bilan ma'naviy tashnoligingiz toza qiynitma ketmagandir. Chunki ko'ngilning qulubi to'qqizmish. Uni to'liq ochay desangiz, yana ba'zi boshqushlarga murojaat qilishingizga to'g'ri keladi. U boshqushlarning biri dunyodagi eng chiroyli narsa she'rdir. Agar ishonsangiz, she'r haqidagi bu nasriy she'r anglab bering. She'r marjon emas, yiqqa tizib qo'ysa turaveradigan, yoki loylay emas, quloqni tutib esib bo'laveradigan. She'r hikmat emas, ko'zni yumib olib o'qisilib bo'laveradigan, yoki mato emas, dukan qurib to'qisilib chiqaveradigan. She'r kashta emas, rangdor masht bilan lotiga tikib qo'yadigan, yoki surat emas, qog'ozga sizib qo'ysilib bo'laveradigan. She'r hem husni, hem purg'i, hem tikini, hem yo'pirmig'i bor gulga o'xshab ketadi-ki, husni bilan dilni o'ziga maftun qilar, turg'i bilan jonga rohat va oziq baxsh etar. Ishq ahli uni quloqqa qisar yoki dildasta yasab jonini tutar. Yovtunguz tumshug'ini tekkizsa, tikin uning burniga sanchilar, hatto burnini qonitar. She'r osmondagi yulduz emas, kechasi poqirab ko'ringan bilan na issig'i, na yo'rig'i tegmaydigan. She'r xuddi bir mash'aldirki, kecha zulmatida insonga yo'l ko'rsatguchi, yoki bir gulxondirki, poyonsiz dashlarni yo'ritib, so'g'dan titragan tallarga orom berguchi. She'r cho'ldagi olqin emas, gohi ko'l, gohi daryo, gohi shahar, gohi giyo bo'lib ko'ringan bilan qolib ketgan bo'lmaydigan. She'r bir qaynon buloqqa o'xshaydi-ki, tashnalarga orom, dardlarga davo, bemorlarga shifo, g'amkinlarga shodlik, ojizlarga umid va kuch baxshatguchi. She'r allay maqsa emaski, o'ng'on siri o'ktab bosadigan. She'r bir guldirmomidirki, uning ovozi jahonni titritib, xomush ko'ngillarni uyg'otgan. Kishini sagak qilib, jangga undagay, abadiy hayotga chaqirgan. Tayinliq shoir to'g'risidagini anglaydi. Shoir qog'i emas, ko'ringan daraxtga qo'nilib qoqildaveradigan. Shoir xuddi tong to'g'isidirki, kechishi tongni chillab tinmas. Tong otganda elni ishqa, hayotga, emgak va ijodga undar. Shunga kishilarning oltin qo'ras haqida qissa rivoyatlar to'qishi, shahar darvozalari bilan qasr ayvon munorlarining ustiga uning haykalini o'rnatishi hargiz tasodif emas. Halbuki jahon bo'lgandan buyon hech kim tehi qog'ining haykalini o'rnatgan yo'q. Shoir to'tiqush emas, neni o'g'asi shuni to'g'raydigan yoki umr bo'yi to'g'rashdan bo'lakni bilmaydigan. Bu yerda ulug' Ozarbayjon shoiri Fuzulining mung beydini aslab o'tish o'rinsiz bo'lmas. Qora toshing agar qon birla rangin aylasang, rangi tag'yir bo'lur, ammo la'l badaxshon bo'lmas. To'tiga ta'limi adoyi kalimat aylasang,
nutqi inson bo'lur, ammo o'zi inson bo'lmas. Shoir chin ma'nosi bilan bulbuldir. Bulbul hech qachon boshqa qushlarni doğramaydi. Boshqa qushlarmi bulbulni hargiz doğrayolmaydi. Chunki bulbulning o'z tili, o'z sevgisi, o'z tafakkuri va o'z tuyg'usi bor. Shoir kepenak emas. Ko'ringan gulning hammasiga farqsiz qo'nib, huzur halovat ilishni biladigan. Shoir chiroq parvonasidirki, halok bo'lishini bilib turib, o'zini o'tga urg'uchi. Shoir shoh va sultonlarning nozu ne'matga to'lgan dasturxonlari atrofida cho'g'ib yuradigan yoki zohidlarning etigida xurildab yotadigan mushuk emas. Balki poyonsiz dashlarda erkin kezib yuradigan tamosiz arslandirki, uning bir ho'kirishi bilan tog'u toshlar zilzilaga kelib, tulki bo'rilar boshini yiqqan. Podshoh Nikolay ustalga bir mush urganda butun o'rda ichi titrab ketadi. Lev Tolstoy ustalga bir ursa, butun Rossiya zilzilaga keladi degan rivoyat mubolag'a bo'lmasi kerak. Chunki Lev Tolstoy she'r yozmagan bilan chin shoir edi. Siz she'r va shoirga xeyli qiziqib qolganda qilasiz. Emisman sizga yurakni titratadigan yolqinliq she'r g'azallar bilan emas, Qashqa kechisi, ulug' ona haqida cho'chib qatorliq ajoyib dostonlari, iz uyg'ongan zimindek iddiviligi o'tkir tarixiy romanlar bilan xalqimizning ko'ngil to'ridan o'rin ekilayotgan hormas qalamkash, otog'liq shoir, iqtidorli yozuvchi, adabiyotshunos olim Abdurahim O'tkir apandining umr musofasini bayon qilish bilan birga bir turkum esil she'rlarni deklamatsiya qilib bergan. 70 yillik hayotining yerining ko'pragini adabiy ijodiyat ham ilmiy tadqiqotga bag'ishlagan bu zot muborakning hamma ajr to'plarni so'zlashga tilab cho'tdir. Men faqat uning she'r ijodiyati haqida oztul bir nima deb berishim mumkin. Abdurahim O'tkir 1940-yillarning beshida ijodiyatga kirishgan bo'lib, to hozirga qadar qalamni qo'lidan tushirgan yo'q. U arishdan tushgan laqamiga yarasha o'tkirligi, o'zining yilqi nasriy she'rida tasvirlaganidek shoirlik bilan 300 parchadan ortiq o'lmas she'r, bir necha parcha yirik doston, har birining vazni ming patmon kegidek 100 dan oshiq rubai yozdi. Halbuki bu kamtar, olijanob shoir shu qadar ma'nilik hayotiga yana o'kinadi. Umrning to'lisi o'tdi ma'nisiz, qorong'u soyidek unsiz sho'lisiz. Qirov bosdi boshu soqolni tanga, qolarmi yo'q endi biror o'chmas iz. Qolgandimi toshqi bisilgan mo'g'rining izidek o'chmas izlar qoladi. Yosh edi uzun safarga otlanib chiqqandi biz. Endi otqa mingida bo'p qoldi ana navrimiz. Az edi mushkul safarga otlanib chiqqandi biz. Endi cho'ng karvon ataldi, qoldirib cho'lladi iz. Qoldi iz, cho'llar ara gohi tavalloda yana. Qoldi neni asg'alla, dasht cho'lda qavrisiz. Qavrisiz qoldi deman, yulg'un qizargan dalada. Gul chechakka turgunur, tongli bahorda qavrimiz. Qoldi manzil, qoldi iz.
qolding uzoqda hammasi. Chiqsa bo'ron ko'zi qumla, ham ko'milmas izimiz. To'xtamas karvon yo'liydin, gerçi atlar bek oruq. Topsin iş bulmasa, bu ism Türk'ün nevrimiz ya evrimiz. Osma min yar, çekey bir nefes. Örgüldü pelek, tamaka bayan. Emesti bana çekiş bir heves. Köyü de yürek, tamaka bayan. Yanar tağ eşi, boğaşkı yalqın. Daim üstüdün ketmeydi tütün. Heyran kamığın, çıksa ağzındın, köküş semberek. Tamaka bayan. Bilemen dildar, yutumen zehar. Diğer her saat yürekken eşter. Velikin şunu isteydi köngül. Emesmen gödek, tamaka bayan. Sargaydı deme, rengimni canan. Nikotin emes meni sargaytkan. Begimni keşküz doğrunu bassa, solmamda çiçek, tamaka bayan. Kaçan ki baksam g'amkin yüzünge, ochiq yoshlarım to'lur ko'zimga. Qayg'u alamni bosinish deydi, shu ko'kishtitek, tamaka bayan. To'sma meni yar, çekey bir nefes. Çekmey desem mu, bu meylim emes. Meyli emes mu, şu zahar bilen. Sevgisi yürek, tamaka bayan. Xecli haillere xecli, bu elinin malını xecli. Yetişmey kalsalar o hem, elip sen canını xecli. Xenimga osmu deb xecli, begimge tasmı deb xecli. Talan taracıdan qalğan parça nonini xecli. Dehqonga osh quzib bo'zni, do'konga to'qitib bo'zni. Selip olvan 100 qatlam, içip sen qonini xecli. Kölede belig'i köpdep, yerasti boylig'i köpdep. Qadamda ming tepib yela, içip sen qonini xecli. Palani aqchudur ko'kchi, bu o'tkirmu yomon to'qchi. Deb pochilab bu millatni, setib imonini xecli.
kumush kabi yaltiroq, marvoyatdek poqiroq, bir cho'qqiba osmonga mag'rur beshi taqashgan. Uning eti xon tangri taqqa joylashgan. Mashriqdan chiqsa oftob, hammadan avval boshlab shu cho'qqini so'ydi, mangziga yiqib mangzin, o'tib uning qeshidan g'arbga mo'ngar ondin. Kecha bo'lsa to'lin ay, o'tmaydi unda qo'nmay. Yetti yulduz hamyukar, Zuhal bilan mushtari uni yo'qlab o'tidi, tozim qilib har biri. Erimaydi qish yezi, oq shoydek qor muzi, ko'krigiga taqoliq tabiatning arkisi, toshni yerib chiqqan u mo'jiza qor naylisi. Shunlashqini bu cho'qqa, ba'zi bo'lib o'rliqa, ko'rinudi ko'zdagi oq echilgan gul kabi, yoki bahor kunlari oqu qo'ngan kul kabi. Buni bilmay bir janob xon tangriga bir qarab, deb tashladi bu cho'qqa, yiroqdan qaramoqqa o'xshaydi ekan al bo'lgan qo'shin tutgan bayroqqa. Xon tangri buni anglab, kulyapti qaqoqlab. Dedi, nadi cho'ng bo'lgan beshi qapoq janobsiz. Quloq sening qamag'ay, bu gapingiz javobsiz. Darvaqa oqman o'zim, soqol chechim ham yuzim. Lekin hargiz emasman siz aytgandek oq bayroq. Tabiatim mijozim oq bayroqdan bak yiroq. Odam ota ham havo, jannatdan chiqqan chog'da tunji tug'ilgan o'g'li men edim bu ziminda. Bo'z ichib urug' chashqan yeshil boda terimda. Nuhning kimisi tug'anda, yo'l topolmay ozganda, og'zimga zaytun tishlab bog'an kaptar men edim. Hayotlikning nishoni ashu xabar men edim. Qo'sh mingizlik Iskandar boshlab kelganda xatar, uning o'tar yo'lini to'sib qo'ygan men edim. Sharqning kuchini to'nitib qo'ygan men edim. Yipak yuklangan karvon, qo'ng'iroq jaranglatgan, ashu qadim yo'llarda ham qo'rqchi posibon, osh-tuz berib karvonga ham bo'lgandim Saidxon. Ey janobi muhtaram, bilib qo'ying shuni ham. Tarix degan kitobning xeti menda putilgan. Nini chigish tugilla mening bilan yeshilgan. Qog'oz kompas matbaa, Doğru degan mo'jiza. Mendan o'tib jahonga taralgan ham kengaygan. Madaniyat bo'shigin o'z qo'limda tabratgan. Demak, ta almisaqdan biri boman uzoqdan. Shuni beshing oqargan, hatto kiygan to'nim oq. Lekin o'zim emasman, siz aytgandek oq bayroq. Bu kang zimin vatanim, ona bog'liq jon tenim. Chosh soqolning oqlig'i tarix qasrining uli. Ko'kka taqashgan beshim shu vatanning simboli. Qora bulut to'ssimi, chaqmoq kelib so'qsimi, egilmasdan bu beshim mag'rur turdi hamma vaqt. Qandoq qilib men endi bo'lib qolay oq bayroq? Qalbim qizil cho'q turib, qizil tug'ni ko'tarib, ketivatsam mardona, naqsham g'olib yangiroq. Qaysi yuzingiz bilan meni deysiz oq bayroq? Şiir yazmak oson, haq so'zlamak tas. Shoirga yeris tama bo'lmag'ay havas.
Yozg'onni qadrla, avval sen o'zing. Setib xajdigili u tovar emas. El uchun yugurtsang qog'ozda qalam. Tog'larning beshiga tikarsan alam. Va lekin suv qo'shib qo'ysang siyoga, izlaring tez o'chib chekarsan alam. Ajib dugush ekan bu yurak degan. Har tanda u har xil his qilar ekan. Agar u ishmisa vijdon sharobin, ilg'ida esiqlik sesiq go'sh ekan. Shuhrat kamariga uzatqich qo'l, 'Bovoyning og'amchisi bo'l. Tojdorlar tojining ko'zi bo'g'icha, ko'klan yomg'irining bir tomchisi bo'l. O'tni yerim qilmoq turmushda bor ish. Bilimni o'tniga olmoqlik xor ish. Birovning to'nida tarlayman demak, vijdonli kishiga bir umr or ish. Bilmakdan murod nom shuhrat emasdir. Shuhratga intilish razil havasdir. Bilganni don qilib etizga chassang, osuli algi bo'lsa ushbu basdir. Yolg'onchining tili chechaksiz pelak. Chechaksiz pelakda naqlsun xamak. Uzarxon siri u o'z egisini bo'g'du jilonda bo'lib chambarak. Osmonga nazar sol, yulduz besanaq. Usishmay o'tidi azaldan inoq. Jon kamra do'stim, yetar hammaga. Odamga yarashmas so'ngak talashmoq. Ko'ngil bo'stoniga jon sig'di. Jon turmoqda osmon sig'di. Mabodo rashk hasad qoplisi uni, teriqning qostirg'ini orom sig'di. Saylon bilan kishi to'rga chiqqan ba. Davlat qushi qo'nsa amal tutgan ba. Va lekin olimlik martabasini riyozatsiz qachon berib topgan ba. Birar nodon sana o'gatsa donish. Kulib qo'yganingga sen qilma koyish. Eshakning bemahal hangrab tashlashi aton davrdimi turmushda bor ish. Her tömür kishanning suri bak yomon. Lekin u qo'rqidi bosgandan hamon. Agar ruhda bo'lsa qulluq kishani, bosganni qarqamas ama hech qachon. Jabr zulm Shohi Sultonning ishi. Rashk hasad Molla Eshonning ishi. Kibri boyning mikr tannoz juvonning xulosa hammasi shaytonning ishi. Azim daryo oqar shavqin suransiz. Ne arra qoldi cho'ldashda kibansiz. Ne hojat ko'ranglash bizga ay do'stum. Oylini verar yer sensiz ve mensiz. Oltin can içirmey qo'zg'asa havas. Güzelning ko'zlari seni qilsinmas. Kuning o'ssa olqish maqtashlar ara. Ogoh bo'l, hayotning bu o'zi emas.
baxtu omad humoqush soyisimish. Turish turmasligi o'z xohishimish. Tasodif omadga g'ol bo'lgan kishi jini ahmaq hamoqatlar beshimish. Tug'ilgani tangida tangri oldida, tang emas biz lekin davr oldida. Ko'ranglab ketmagin omadlaringdan, tang bo'lamiz oxir yana qabr oldida. Uni kim do'stima rohatda inoq, ayrilsa seningdan g'urbatda biroq. Soyangga nazar sol tafakkur bilan, yo'riqda billayu zulmatda yiroq. Uni kim do'stima g'aybatga mohir, seni ham qo'ymag'ay bir chetda oxir. Misol shuki chayonga bari o'xshash, qiri yoshu bovoq donish akobir. Uni kim do'stima har kunda va'da, bugunning atsimi yana ata. Misoli cho'ldagi bilbilga o'xshar, uni qo'g'lab yetishmak so'nada. Uni kim do'stima ham sana yo'ldosh, raqibing birla ham u bo'lsin yo'ldosh. Misol shuki nimidar xalqi olam, agarcha ikki yor tutsa qalam qash. Abdurahim Tilashov o'tkir klassik adabiyotimizning an'anaviy tuprog'ida yangicha she'riyat chechaklarini echildirish uchun islom dunyosidagi klassik shoirlarning va jahon she'riyat munbiridagi talay peshvolarning asarlaridan o'ziq ilib, o'ziga xos she'riy uslub yaratib, bugungi davr Uyg'ur she'riyatida yip-yangi bir sahifa ochdi ham o'ziga ixlos qiladigan nurg'un Uyg'ur o'qirmanlarini yetildirdi. Biz bu shoirning she'r to'plamlarini cho'nqur muhabbat bilan qo'limizga olgan chig'imizda, shoirning muhabbat temasidagi ajoyib hissiyotli she'rlardan butun vujudimiz larziga keladi. Muhabbatlik misralar dil tarimizni chekadi. Qiyrimas narsa yo'q jahonda faqat, quyoshni qiyridu hatto har soat. Va lekin bu mustasnosi bor, uningki etidur sevgi muhabbat. Mayli jahon she'riyat tarixida bo'lsin yoki Uyg'ur she'riyat tarixida bo'lsin, muhabbat temasi mangulik temadir. Shoir O'tkir akandining muhabbat temasida yozilgan she'rlarning bir ro'shan alohidligi shuki, shoirning yozgani hargizmi nuqul holdagi ishqiy muhabbat bo'lmasdan, balki insonparvarlik ro'yi bilan sug'urilgan oliyjanob muhabbatdir. Səhər görgən çığım gözüm sultanını, dedim sultan mısın? O dedi yak yak. Gözleri yalqıllıb, kolları xınırıb, dedim çolpan mısın? O dedi yak yak. Dedim ismin nime? Dedi Ayxandır. Dedim yurtun qaya? Dedi Turpandır. Dedim başımdaki? Dedi hicrandır. Dedim hayran mısın? O dedi yak yak. Dedim ayga o'xshar. Dedi yüzüm mü? Dedim yıldız gibi. Dedi közüm mü? Dedim yalqın saçar. Dedi sözüm mü? Dedim volkan mısın? O dedi yak yak. Dedim kıyak nedir? Dedi kaşındır. Dedim kunduz nedir? Dedi saçındır.
Dedim 15 nedir? Dedi yaşımdır. Dedim canan mısın? O dedi yak. Dedim deniz nedir? Dedi kalbimdir. Dedim rana nedir? Dedi levimdir. Dedim şeker nedir? Dedi tilimdir. Dedim bir ağzıma. O dedi yak. Dedim zincir turar. Dedi boynumda. Dedim ölüm bağdır. Dedi yolumda. Dedim bileyiz uçup. Dedi kolumda. Dedim korkar mısın? O dedi yak. Dedim niçin korkmazsın? Dedi Tanrım bağ. Dedim yani çok. Dedi halkım bağ. Dedim yani yok mu?